olamlarni tarbiyachisi Allohga, bizlarni barchamizga Qur'on bilan rahm qilgan va uni qiyomatgacha mu'minlarga dastur qilib bergan, qiyomat kuni unga amal qilib yashaganlarga jannat rohatlarini va'da qilgan zotga hamd va sanolar bo'lsin. Qur'onni bizlarga uzluksiz yetkazib turgan va barcha mu'minlarga muallim hisoblangan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar bo'lsin. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning muqaddas kitobi va boshqa payg'ambarlarga berilmay, oxirgi zamon payg'ambari uchun saqlangan mo'jizasi hisoblanadi. Islom olimlarining ta'kidlanishicha, Alloh taoloning Qur'onini tilovat qilgan qori va qoriyaga Allohdan maktub olib, Alloh bilan qarangki yaqinlashgan kimsalarning tengligi yoziladi. Qur'on vahiy orqali 23 yil davomida yer yuziga tushirib turiladi. Qur'oni Karim 30 pora, 114 oyat, 6337 qarangki oyatdan 114 suradan iborat deb hisoblanadi. Qur'on Alloh taoloning amri bilan Jabroil alayhissalom orqali vahiy qilib yer yuziga tushiriladi. 13 yil Makkada va 10 yil Madinada, ya'ni mana shu vahiy davri to'g'ri keladi. Vahiy so'zining ma'nosi maxfiy xabar degan ma'noni anglatadi. Va zikr qilinadiki, Oyisha radhiyallohu anhodan Xoris ibn Hishom radhiyallohu anhu bir kuni payg'ambar alayhissalomdan savol berib so'raydilar. Ey Allohning habibi alayhissalom, sizga vahiy qanday keladi deydilar. Payg'ambar alayhissalom axyonda menga qo'ng'iroq jarangining ovozi bilan, axyonda esa odam qiyofasiga kirgan farishta surati bilan vahiy kela boshlaydi deydilar. Sizga eng qiyini qaysi biri deb savol berilganda, qo'ng'iroq jarangi bilan kelgan vahiy menga eng og'irrog'i deb zikr qiladilar. Sahobalarning ittifoq qilishicha, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga biz osonlik bilan o'qiyotgan Qur'on juda mashaqqat, jasadlariga juda og'irroq va qarangki kuchli bosim orqali kelganligi zikr qilinadi. Hatto ba'zi rivoyatlarda marhamat qilinadiki, Uzot alayhi salom sahobalar bilan kulishib, gaplashib o'tirgan chog'larida vahiy kelib qolsa, ranglari ko'karib ketar, chuqur qarangki xursinar va yuzlaridan qatra-qatra ter tomadigan ahvolda bo'lardilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam 23 yil davomida mana shu mashaqqatga bizga nozil bo'ladigan Qur'on uchun sabr qilib, Alloh taoloning vahiysini yetkazganlar. Jabroil alayhissalom Muhammad alayhissalomga Qur'ondan tashqari boshqa xabarlarni ham yetkazadilar. Ya'ni ular hadisi qudusi yoki ba'zi sunnatga muvofiq bo'ladigan hadislar ham hisoblanadi. Masalan, Abu Muhammad ibn Qutayba radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda ayol kishi o'z ammasi yoki xolasi ustiga nikohlanmasin degan hadisni Jabroil alayhissalom vahiy orqali nozil qilganlar. Qur'ondan tashqari yer yuzida yana Tavrot, Injil, Zabur va sahifalar turli zamon va turli makonda turli payg'ambarlarga tushirilgani zikr qilinadi. Ularning eng mukammali va shu zamonga qadar, qiyomatga qadar inshaalloh inson qo'li bilan buzilmagan, bokira holatda saqlangani Qur'oni Karim hisoblanadi. Qur'on tilovati eng ulug' ibodatdir. Qur'on Alloh subhanahu va taoloning kitobida 76 joyida haqiqatan ham Qur'on Allohning rahmati va mo'jizasi ekanligi zikr qilinadi. Qur'oni Karim jamiki boshqa buyuk kitoblar kabi Ramazon oyida va Qadr kechasida yer yuziga hadya qilinadi. Jami yer yuziga tushirilgan kitoblar ham Ramazonning Qadr kechasida nozil qilingan bo'lib, Alloh subhanahu va taolo Baqara surasining 185-oyatida Ramazon oyi undan odamlarga hidoyat hamda hidoyat-u furqondan iborat ochiq oydin hujjatlar bo'lib, Qur'on nozil qilingan oydir deb marhamat qilinadi. Qadr surasining 1-oyati ham bunga isbot bo'lib, albatta biz Qur'onni Qadr kechasi nozil qildik deb zikr qilinadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Qur'on dunyo osmoniga Qadr kechasi nozil qilinib, so'ngra vahiy orqali 20 yil davomida tushirib turilgani zikr qilinadi. Qur'oni Karim payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga vahiy qilib berilganda uni tezroq yodlashga va qarangki vahiy tugamasdan burun pichirlab unga jo'r bo'lishga harakat qilganlar. Va shundan keyin Alloh taolo uni to'xtatib oyatlari bilan zikr qiladiki, Toha surasining 114-oyati,
Qiyomat surasining 16-19 oyatlarida Qur'oni Karimni vahiy bitkunga qadar tilovat qilmagin va Robbim ilmimni ziyoda qilgin degan deb marhamat qilinadi. Avval eshiting, keyin singdiring, keyin tilovat qilib bering. Rahmati Alloh taolo tomonidan buyuriladi. Yer olimlarining jamikisi ittifoq qilgan holatda yod olishning eng yaxshi usuli ertalab 5 oyat, kechqurun 5 oyat yod olishlik turdi. Sa'd ibn Hudriy radhiyallohu anhu marhamat qiladilar. Va marhamat qilinadiki, yer yuziga ilk nozil qilingan sura Alaq, ya'ni quyqaqon yoki zuluk deb nomlanadi. Yer yuziga oxirgi bo'lib tushirilgan sura Baqara surasining 281 oyatda bo'lib, o'zingiz Allohga qaytariladigan kundan qo'rqing. So'ngra har bir jon kasb qilgan narsasini to'liq olur, ularga zulm qilinmas deyilgan oyat hisoblanadi. Marhamat qilinadiki, Ibn Jurayjning rivoyatlarida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bu oyatlardan keyin atigi 9 kun yashaganlari marhamat qilinadi. Qur'onni ichida Muvazzatayn suralari ham mavjud bo'ladi. Muvazzatayn deb ikki suraning baravar nozil bo'lishiga aytiladi. U suralarga Falaq va Nos suralari kiradi. Bir kuni Abdulloh ibn Amr ibn Os radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhi salomga bir kechada Qur'onni jamlab, xatm qilgani haqida xabar beradi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam senga zamonlar cho'zilib ketib, bu amal og'ir kelishidan qo'rqaman deb marhamat qiladilar. Sen Qur'onni bir oyda to'liq xatm qilgin deb buyuradilar. Ey Allohning habibi deydilar Amr radhiyallohu anhu. Meni tek qo'ying, quvvatim yetadi. Payg'ambar alayhi salom unda 20 kunda xatm qilgin deydilar. Meni tek qo'ying, quvvatim yetadi ya Rasululloh deydilar Hazrati Amr radhiyallohu anhu. Unda 10 kunda xatm qilgin deydilar ul zot alayhi salom. Meni tek qo'ying, quvvatim yetadi deb yana qaytarganlarida unda 7 kunda xatm qilgin deb buyuradilar. Meni tek qo'ying, quvvatim yetadi axir deb oxirgi bor Hazrati Amr radhiyallohu anhu so'zlaganlarida Payg'ambar alayhi salom 7 kunda to'xtatadilar deb marhamat qilinadi. Va keyinchalik esa ba'zi olimlarimizning zikri bo'yicha Qur'oni Karim 3 kunda xatmi, 3 kundan oz bo'lgan fursatda Qur'onni xatm qilishlik, ya'ni